Barchaga salom, sizlar bilan Xon Official. Siz ovoz yozmoqchisiz yoki zo'r tayyorlagan video montajingizga aynan chiroyli yozib bo'lingan ovoz kerak. Siz ovoz yozyapsiz, lekin mikrofon sifatsiz bo'lsa, bu yomon. Lekin mikrofon sifatsiz yozadi degani, uni sifatli qilib bo'lmaydi degani emas. Hozirgi kunda ovozga ishlov berish dasturlar ko'p. Lekin ovozni yozib, dasturda ishlov berib, keyin video montajga tashlashingiz sizdan 3 ta harakat talab qiladi. Aynan hozirgi videoda esa biz sizlar bilan ovozni to'g'ridan-to'g'ri Premiere Pro video montaj dasturini o'zida chiroyli obrabotga qilishni o'rganamiz. Mana do'stlar, hozir siz obrabotga bo'lmagan ovozni eshitmoqdasiz. Mana buni istaysa, siz obrabotga bo'lgan ovozni eshitmoqdasiz. Mana do'stlar, biz Premiere Pro dasturiga kirib oldik. Ana endi bizda qilgan ish ovozni shunchaki mana bu yerga tashlash. Ovozimizni tashlaganimizdan so'ng uni eshitib ko'ramiz. Obrabotga bo'lmagan ovozimiz yaxshi. Ana endi uni sifatini bilish uchun mana bu yerdan kesib ko'rishimiz kerak. Ya'ni xohlagan joydan o'zingiz kessangiz bo'laveradi. Ana endi biz obrabotga bo'lmagan ovoz mana bu. Mana bu esa biz obrabotga qilmoqchi bo'lgan ovozimiz. Shunchaki uni ustiga belgilaymiz hamda biz u yerda effekt kontrols bo'limidan ovozni sog'lash haqidagi bir ikkita kichkina nastroykalarni ko'rib turibmiz. Agar sizda effekt kontrols oynasi, ya'ni bo'lma bo'lmasa, window bo'limidan mana bu yerdagi effekt kontrolsga, ya'ni shift plus 5 tugmasini bossangiz ham sizga mana shu bo'lim kelib chiqadi. Ana endi biz qilishimiz kerak bo'lgan narsa, mana bu yerdagi effects bo'limidan qidiruv tizimiga biz parametrik equalizerdan qidirib topishimiz kerak bo'ladi. Mana buni ovozimizni obrabotga bo'lmoqchi bo'lganini belgilaymiz hamda mana bu yerga 2 martaga bosishimiz mumkin hamda bizga effect control bo'lgan mana buni kelib chiqadi yoki bo'lmasa shunchaki mana buni olib kelib turib ovozni ustiga bossak ham bo'laveradi. Ana endi esa biz custom setup editga bosishimiz kerak. Mana bizga yangi oyna chiqdi. Mana bu yerda tayyor presetlar bor, ya'ni o'zgartirish shart emas, hamda siz mana bu yerdan probe tugmasini bossangiz, obrabotga bo'lgan ovoz ham mana shu yerni sozlab turib, ham bir vaqtni o'zida ovozni eshitsangiz bo'ladi. Maslahatimiz eng oxirda yerga qo'yish kerak, ya'ni vokal enhancer, uni tanlab olganimizdan so'ng mana bu yerdan biroz orqaga qaytaramiz va ovozni mana bu yerga bosishimizdan bizga mana bu narsa qaytib keladi hamda ovozni eshitib ko'ramiz. Obrabotga bo'lgan ovozni eshitib ko'rdik, ovoz yaxshi. Bu yerda sahrayn qilish shart emas. Har birta bosgan tugmamiz avtomatik tarzda sahrayn bo'ladi. X ni bosib chiqib ketamiz. Bizdan ikkinchi kerak bo'lgan effekt bu single band compressor. 2 marta bosamiz hamda bizga mana bu yerda yangi narsa chiqdi. Yana bir marta edit hamda biz mana bu yerga tayyor presetlardan eng oxirgisini voice tenkenerni tanlashimiz kerak bo'ladi. Aynan mana shuni tanlab olganimizdan so'ng o'zingizni ovozingiz ancha o'zgaradi. Bugun ovozni eshitmoqdasiz. Tayyorlab oldik. Ana endi qilgan ishimiz albatta shumlarni yo'qotish. Agarda mikrofoningizda shum bo'lsa, siz shumni yo'qotishingiz kerak bo'ladi. Agarda mana bu yerda obrabotkadan so'ng shum eshitilmayotgan bo'lsa, ya'ni kompyuter yoki noutbukni eng baland ovozga qo'yib eshitib ko'ring. Agarda shum eshitilmasa, sizdan shumni yo'q qilish talab qilinmaydi. Shumni yo'q qilish uchun yana qidiruv bo'limiga biz denoise deb yozishimiz kerak bo'ladi. Denoise ustiga 2 marta bosamiz, effect control bo'limidan yana pastga tushib, editga bosishimiz kerak bo'ladi. Biz shumni yo'q qilish uchun mana bu bo'limga qaraymiz, ya'ni amount. Amount bu foizlarda o'lchanadi. Agarda shum baland bo'lsa, bizga ko'proq foiz qo'yishimiz kerak. Shum qancha past bo'lsa, pastroq foiz qo'yishimiz kerak. Albatta, buni foizini qo'yib, bir vaqtni o'zida ovozimiz tezda ya'ni ovozimizni tekshirib ko'rishimiz kerak bo'ladi. Agarda shum qanchalik baland bo'lsa, kattaroq foiz qo'ying, lekin bir narsani unutmang. Qancha katta foiz qo'ysangiz, shumni yo'q qilish uchun ushbu effekt ovozni siqadi. Ovoz siqilgandan keyin ovozni sifati ham siqiladi, ya'ni ovoz sifati yo'qolishi mumkin. Agarda yozib olayotgan mikrofoningizda juda katta shumni yozib olsa, unda ushbu mikrofondan umuman foydalanmang. Ya'ni ovozni yoza ko'rmang va bir ovozdagi shumni yo'q qilish uchun shumni siqish kerak. Shum siqilganda esa ovozimiz sifati ham siqilib ketadi. Hozirgi ovozda shum bo'lmaganligi uchun biz bu yerdan hech nimani tanlamaymiz. Ya'ni bizga ushbu bo'lim hozircha kerak emas. Chiqib ketamiz. Misol uchun biror bir bittasini o'chirmoqchi bo'lsak, denoise turibdi. Misol uchun bu bizga endi kerak emas.
ustiga bosamiz hamda bu bizga belgilanadi. Klaviaturadagi backspace tugmasini bosishimiz bilan bizga o'chib ketadi. Ana endi esa do'stlar, ovozimizni eshitib ko'rsak ham bo'ladi. Mana do'stlar, hozir siz obrabotka bo'lmagan ovozni eshitmoqdasiz. Mana buni istaysa, siz obrabotka bo'lgan ovozni eshitmoqdasiz. Mana do'stlar, videomiz ham o'z nihoyasiga yetib qoldi. Ana endi esa sizlarga bir ikkita maslahat bermoqchimiz. Misol uchun sizda mikrofon yo'q, lekin ovozni yozmoqchisiz. Sizda noutbuk bo'lsa, unda albatta noutbukni o'zini mikrofoni bo'ladi, lekin noutbukni kuchi va ishlab chiqargan kombaynerga qarab sifatli yoki sifatsiz mikrofonlar bo'lishi mumkin. Lekin bizga ko'proq qo'limizdagi o'sha sotovi telefon yordami kelishi mumkin. Albatta, eng oxirgi ishlab chiqarilgan modellarda sifatli mikrofon bo'ladi. Aynan o'sha mikrofonda yozib ko'rib, ovozingizni eshitishda maslahat beramiz. Hozir siz videoda eshitib turgan barcha ovozlarni siz telefonni yozib olinayotgan ovozda eshitib turibsiz. Agarda sizlarga ham telefonda ovoz yozish qiziq bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirsangiz, iloji boricha telefonda ovoz yozish haqidagi video chiqarishga harakat qilamiz. Videolar uchun foydali bo'lgan bo'lsa, albatta like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang deb qolardik. Sizlar bilan Xon Official kanali bo'ldi. Bizni tanlaganingiz uchun rahmat.